Nexia bir bor ekan, yili 96 yil, 30 million aytilyapti. Taksis qilishga tayyor qilingan, sariqqa bo'yalgan, o'zi narxi, o'zining rangi oq, sariqqa bo'yalgan, soni stramblor. Metan ishdaligi ekan. 80 talik metan o'rnatilgan. Mana kapot ko'rinishi. Balonlarni ham ko'ramiz, hozir mana bu yoqlarni ko'raylik. Balonlari yangi balon qo'yilgan. Remontdan chiqqan ekan mashina. Telefon nomeri 91lik 235 53 56. Taksiga tayyorlangan mashina. Pardasi bor. Salon prostoy. Chiqol taqilgan, Lacetti bar qo'yilgan. Audio sistema bor, magnetofon. Krabega 536 000 km yurgan. 30 million, 30 million. Jiguli olasizmi, Nexia olasizmi? Nexia yaxshi. Den oldu mashinasi faqat naqdga sotiladi, hali savdo bo'lgan yo'q. Gal ko'rasizlar. Ramasi butun ha? Ramasi butun. Nexia 2 bor ekan sotiladigan, yili 2009 yil, 45 million aytilyapti. Xo'p, mana unda ko'rishingizlar mumkin. Krilo va kapotida kraskasi bor, qolgan joyi toza. Mashin motori Sonus gibrid. Xo'p, gidravlika bor, konditsioner yo'q, metan o'rnatilgan. Ko'ringlar bemalolga. Ko'ramiz endi. Mana bu yoqlari 45 million aytilyapti, balonlari yangi turibdi. Radial balon qo'yilgan. Salonni ko'ramiz. Salon prostoydan super qilingan, mana prostoy joyi mana super qilingan, chiqol taqilgan, rezinlari bor. Parda ham qo'yilgan ekan. Mana oldini ko'ramiz. Polni radnoy hamma joy. 181 000 km yurgan probegi. Mana audio sistema. Shunday 45 aytilyapti, faqat naqd sotilar ekan. Va qayerdagi mashin? Jarqo'rg'on savdo ham bo'ldimi? Yo'q, bo'ldi. Telefon nomerini ayting. 93lik 229 11.53 55 ekspert variant mashina. Metan nechtalik? 100 talik. 82 sotiladi, rangi oq. 57 million aytilyapti. Hop, yili 2010 yil. Sonus gibrid motor, prostoy, konditsioner gidravlikasi yo'q. Hop, metan nechtalik metan? 80 talik metan o'rnatilgan. Balonlari charm xo balon qo'yilgan, yangi balon turibdi. Kraskalari, kraska bor ekan. Strashni udari yo'q, lekin kichkina turtilgan joylari bor, kraskasi bor. Savdo bo'lgan yo'q hali. Salonni ko'ramiz. Saloni ham prostoy. Lacetti bar qo'yilgan, chiqol taqilgan,
audio sistema özeniki. Xo'g'an joylar ratnoy ekan. Mejikar o'rnatilgan. Yangi mejikar 906. Video registrator bor. Yaxshisi qimmat. Nechi pulligi bu? 70 dollar. 70 dollarligi. 163 000 km yurgan probega. Probega halola? Halol. Faqat naqd. Qayerdiki? Termiz. Termizning mashinasi. Telefon qilib gaplashasizlar. Telefon nomeringizni ayting. 94lik 205 11.98. Nexia 1 bor ekan. Petnolari bor, rangi oq, narxi 45 million so'm aytilyapti. Yili 2004-yil, soni Strambler, gidravlikasi bor, konditsioner yo'q, metan o'rnatilgan. Metan nechtalik? 80-talik. 80-talik metani bor. Mashinaning suyagi butun. Qo'mi? Balonlari brilliant balon qo'yilgan. Barum balon qo'yilgan ekan. Yangi balon. Mana muz bo'lib turibdi, babur. Mana orqadan ko'rinishi. Salonni ko'ramiz. Saloni super. Chiqol taqilgan. Poli qilingan, rezin qo'yilgan. Mashina polni radnoy, faqat audio sistema Nexia 2 qo'yilgan. 406 000 km yurgan probega. Qolgan joylari radnoy. Faqat naqdga sotilar ekan. Kelishtirib beriladi. Qayerda keldi mashina? Deno. Denoda mashinasi. Telefon nomeringizni ayting. 93lik 229 22 65. 2016-yilgi Nexia oq. Oq rangdagi Nexia 2 sotiladi. 70 million aytilyapti. Xo'p, mashina toza mashina, 1.6 motor, konditsioner gidravlikalari bor, metan o'rnatilgan, eksport variant mashina. Kraskalari toza. Agar kimga toza mashina kerak bo'ladigan bo'lsa, mana shuni maslahat beraman. 70 aytilyapti, kelishtirib beradi, faqat naqdga variant yo'q. Aylanib ko'ramiz. Green Max balon qo'yilgan yangi. Tarafdan quyosh edi, mana endi yaxshi ko'rinyapti. Mashina kraskalari toza. 1.6 motor. Salon super. Yo, salon prostoy ekan. Super o'xshab ketdi, prostoy ekan, rezina bor, chiqol taqilgan. Polni radnoy ichlari. Probega 41 000 km yurgan yangi mashina. Faqat naqdga sotiladi, variant yo'q. Qayerda keldi? Denovda mashinasi. Telefon nomeringizni ayting. 97lik 554 21 26. Nexia 1 bor ekan. 50 million so'm aytilyapti. Yili 2006-yil. Xo'p, sonus hacher motor, motor qilingan aniqrog'i, gidravlikasi bor. Konditsioner yo'q. Metan nechtalik? Skoch metan. 50 aytyapsiz, savdo ham bo'ldimi? Yo'q, hali savdo bo'lmagan. Faqat naqdda? Faqat naqdga sotiladi, 50 aytilyapti. Lekin normal o'tib beradi bilsalar. Faqat so'rash kerak, hech kim so'ragan yo'q. Hali balonlar yangi Artrezo balon qo'yilgan. Petnolari bor, kichkina petnolari bor. Shunda
motor qilingan. Moy yeyishini so'radim. 2 oygami, yarim litr moy yer ekan. 2 oy, 3 oyga yarim litr moy yer ekan. Saloni 5 sumka qilingan, taglari bilan. Ha, polni 5 sumka qilingan mashin. 4 eshik qolgan, qolgan ishlari 10 sumka. 4 eshikdan boshqa hamma joyi sumka qilingan. Xo'p, prostoy salon chiqol taqilgan, bar qo'yilgan. Magicar pult o'rnatilgan. Video registrator ham bor ekan. Audio sistema Hyundai qo'yilgan. 416 000 km probek yuribdi. Eliga aytilyapti. Qayerdaki? Denovda mashinasi. Telefon qilib gaplashasizlar. O'tib berasizlar normal lekin. Ha, bo'ldi. Bo'ldi. Faqat naqdga bo'lsa normal o'tib beriladi. Gaplashaverasizlar. Hammasini aytdim. Telefon nomerini ayting. 97lik 550 61 19. 2 sotiladi. Yili 2014-yil, 60 million aytilyapti. Rangi oq. Hop, kraska krilosida kraskasi bor. Boshqa joylari toza, motor 1.6 gidravlika qo'yilgan. Gidravlikasi bor. Metan o'rnatilgan ekan. Oyoqlarini ko'rasizlar. Green Max balon qo'yilgan, yangi balon. Xo'p, mana metan, temir metan. Bu yerda zapaskasi ham joyida. Orqani ko'ramiz. Salon super emas. Prostoy pardasi bor ekan. Chiqol o'ziniki, rezin qo'yilgan. Xo'p. Salon. Salon o'ziniki, bunaqa radnoy, hech qanaqa o'zgarish, yangilik qilinmagan. 93 000 km yurgan. Anarog'i yozilgan. 60 aytilyapti. Yana kelishtirib beradi, faqat naqdga. Telefon qilib gaplashaverasizlar, Denovda mashinasi. 91lik 517 77 61 55 bitadi. Ha. Bitadigan narxi 55 million. Shuna narx sanaysizlar, olib ketasizlar. Nexia 2 bor ekan sotiladigan, 53 million so'm aytilyapti. Faqat narx sotiladi, variant yo'q. Hop, yili 2010-yil, Sonus xachir motor, gidravlikasi bor, konditsioner yo'q. Metan o'rnatilgan ekan. Yo'llardan suyagi butun. Ikkita detalda kraskasi bor. Orqa oldi krilolarda kraskasi bor ekan. Altair balon qo'yilgan, holati o'rtacha. Mashinaning rangi qaymoq, qaymoq rang. Xo'p, salon 100 talik metan qo'yilgan ekan. Taglar shunga qilingan ekan, ponli zapaskasi ham bor. Salon super, parda qo'yilgan, chiqol taqilgan, rezinlari bor. Ochilish yopilishlari ham yaxshi eshikda. Xo'p. Lasetti bir qo'yilgan. Audio sistema almashtirilgan. Pioner. Qolgan joylari radnoy.
Probegini so'raymiz. Probegi nechchi? Probegi aka 186. 186 ming kilometr. 286. Uchkurukka yaqinlashib qopti. Telefon nomerini ayting. Nomeringizni. Nomer 90lik. 90lik. 410. 21. 21 71. Qayerdiki? Termiz mashinasi. Termiz mashinasi. 21 71.